berish kerak. Bugun mana ertalab soat turdum, 8 da turdum, 6 da turdum, kechqurun mana 10 da, 11 da uxlayapman. O'sha payt sirasi kirib uxlab olmaslik kerak. Har bitta odamga shu savolim, yotgan payt odam o'zi-o'zi savol berish kerak. Men bugun to'g'ri ish qildimmi? O'g'il balaning ishini qildimmi deyish kerak erkak odam bo'lsa. Kimnidir sotmadimmi? Ya kimnidir aldamadimmi? Ya kimnidir aldagan bo'lsang ham, nimaga aldaganligingni o'zingga o'zing savol berib so'rab olishing kerak odam. Bu ko'rib turgan odamlarga ham savolim bor-da, siz shu narsani o'zingizga savolingizga har kun o'zingizga savol berasizmi? Hozir kimdir mana shu intervyuni ko'radigan odam o'ziga o'zi savol beradimi? Kechqurun shuni yozib qo'yish kerak. Men beraman. O'zi o'sha savollar mana shu nimani tagidan ko'rasiz. Agar haqiqatdan odam o'ziga o'zi savol beradigan bo'lsa, buni faqat iskrin etishni bilish kerak-da odam. Masalan, aybni ham tan olish kerak. Masalan, men ham bu 2 yil oldin bu narsani bitta juda o'qib turib, keyin o'zimga o'zim savol berishni boshlaganman. Balkim kimdir ko'ryapti, bu narsa kim uchundir bugun yangilik bo'lyapti-da. Ana o'shanda keyin odamda o'sishib qoladi qaysi bir tarafdan. Bo'lmasa, siz o'ylashki, qanday biror odam shunchalik narsaga erishib qolishi mumkin? Hozir men Allohga shukr qishloqdan kelganman. Men shaharda tug'ilmaganman. Otam meni qanaqadir bir katta biznesmen yo qanaqadir bir katta odam o'g'li bo'lmaganmi yo vazir o'g'li bo'lmaganmi? Men qishloqda mol boqib, layqa suvlarda cho'milib, to'g'risini aytsam, oyoq kiyim kiyib kiymasdan ko'chada yurib, mol qo'ylarning ketida yurib, qishloqda ham bir eng chekka qishloqda tog'larning tagida katta bo'lgan bo'lardim. Bu narsani men o'ylamaganman. Men shu kelgan paytgacha mana shu odam mana shu joyga savol berish kerak o'ziga. Men bugun to'g'ri ish qildimmi? Shunaqa bolalar bor, qiz boladan battar ish qilib ketadi, o'ziga o'zi lekin savol bermaydi. Hech qachon men hozir maktabda ish qilib qo'ydim-u, bu narsa noto'g'ri bo'ldi. Shunaqa qizlar bor, bu balki noto'g'ri, umuman ayolga bo'lmagan xislatlarini qilib qo'yishi mumkin. O'ziga o'zi savol berish kerak ekan, hech qachon men bugun o'g'il balaning ishini qildimmi? Erkakcha pastupka qilib ketdimmi? Qiz bola aytish kerak, men ayol qiz balaning ishini qildimmi? Chiqilib bu narsa noto'g'ri bo'lmadi-yu, yo to'g'ri bo'ldi. Agar noto'g'ri bo'lsa, borib aytishga nima qilsang, o'zing uchun to'g'irlab qo'ygin shu narsani ichingda. Ikkinchi safar qilmaysan shu narsani. O'g'il bola boshqachasiga. Har bitta odam o'ziga o'zi savol berish kerak. Siz berasizmi o'ziga shu savolni kechqurun? Bizning kanalimizga obuna bo'ling, like bosishni unutmang va albatta yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosing. Qaysi kasb to'g'risida ko'proq bilish xohlaysiz? Kommentariyada yozib qoldiring.